Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bu galgi videomiz Beleko Dova nomiga bo'ladi. Bu kolaskamizning 3 xil rangi bor, ya'ni bejvi, qora va seri. Bu kolaskamizning kompleksida avtokreslosi bo'ladi va kolyaskasi, sumkasi, butilka stakanchik, pashshaxona, matras va zinni chuxollari bo'ladi. Ya'ni bolaga hamma do'pistasi bor. Kolaskamiz o'ngqur cho'ngqur joylarda ham juda ham yumshoq yuradi, chunki amortizatorlari bor. Ramalari juda ham qalin, balolari rezinali bo'ladi. Kolaskamizni qishda ishlatsangiz ham bo'ladi, yozda ishlatsangiz ham bo'ladi. Sumkalari ham juda ham katta, yechib, bemalol o'zingiz ishlatib ketsangiz ham bo'ladi. Kolaskamizni yana bitta zo'r funksiyasi bor. O'tirib yotadigan qilib ishlatsangiz ham bo'ladi. Qishki chuxollar ham yechiladi. Xo'p. Hosilaga bitta zo'r funksiyasini ko'rsatib beraman, ya'ni padnisi bor. Bunda bu qismini yechib, ya'ni ushlab turgan ruchkasini yechib, padnisini qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Padnisini qo'yganingizda ham butilka stakanchiklari hamma narsasi bor. Hosilaga qana qilib qo'yish uchun turib beraman. O'tiradigan funksiyaga keltirib olamiz. Qo'yishdan oldin birinchi o'tkazib olamiz. Knopkasini bossangiz, bunaqa birinchi polojeniya va ikkinchi polojeniya o'tiradigan bo'ladi. Knopkasi bor, yonidagi knopkasini yechib, padnisini osongina qotirib olamiz. Mana ko'rib turganingizdek, padnisini qotirib oldik. Padnishalardan bilan juda ham neobichni ko'rinadi. Bu yerda har xil ovqatlarni, kashalarni berib yursangiz ham bo'ladi. Kazroklar yopiladi ham. Pashaxonalar ham ustiga yopiladi. Ya'ni chivin, pavon, har xil hasharotli bolani chaqmasligi uchun. Avtokreslosini qo'yish uchun kolaskani yechib olamiz. Ya'ni yonida kinopkasi bor. Yechib olamiz. Avtokreslani osongina o'rnatamiz. Qo'yishlari ham juda ham oson, neobichni ko'rinishda bo'lib qoladi. Avtokreslosida ham bolani bemalol 1 yoshgacha ishlatsangiz bo'ladi. Yana avtokreslosini yechib, mashinaga qo'ymoqchi bo'lsangiz, buni bagajiga yoki saloniga kolaskani bir urinishda yig'ib, kichraytirib qo'ysangiz ham bo'ladi. Yig'ilishi ham juda ham